Dyson xarid qilmoqchi bo'lyapsiz-u, lekin narxi qimmatli qilayotgan bo'lsa, siz uchun aynan Eyosika корейский brendni shu staylerini maslahat beraman. Bu Koreya texnologiyasi asosida qilingan bo'lib, sochingizni shikastlamaydi. Undan tashqari, xuddi Dysonga o'xshagan насадка lari mavjud. Bu yerda ikki xil, o'ng tarafini va chap tarafini jingalak qiladigan o'zini uskunalari, quritadiganı va sochinglarni укладка qilgan alohida taroqlari ham bor. Sizlar bilan endi buni распаковка qilamiz. Qani, ketdik. O'zini shunaqa сумочка si bor, bunga solib chet ellarga olib chiqib ketsalar ham bo'ladi. Mana, o'zini shunaqa zo'r насадка lari bor, qizlar. Buni texnologiyasi sizlarda sochinglarni shikastlatmaydi, kuydirib qo'ymaydi. Eng zo'r texnologiya asosida tayyorlangan. Bilasizlar, Eosikani lazer epilatorlarni ham sotamiz. Hammasini качество si juda. Bu sochni bir tarafga, ya'ni bu tarafga jingalak qiladi. Mana, стрелка si tarafga qarab jingalak qilib beradi. O'zini yoqqaninglarda sochni o'zi tortib kirib ketadi. Mana, qaranglar. Kalta soch, uzun sochni tortib kirib ketadi. Yana bitta насадка si bor. Bunisi наоборот bu tarafga jingalak qilib beradi. Masalan, buni mana oldik. Olib borganimizdan keyin bunisini solamiz. Solganimizda bunisi mana bu tarafga qilib beradi. Ko'ryapsizlar? Dyson bilan birga bir ishlab beradi. Qizlar, narxi ancha бюджетный. Lekin men Dyson anchadan beri ishlataman. Уже 4 yildan beri ishlatsam, buni yaqinda boshladim ishlatishni. Dyson bilan birga bir kuchi ham, jingalak qilib berishi ham xuddi o'sha vazifani bajarib beradi. Mana bu насадка sini chiqarasizlar, o'zinglar bilan olib yurgani ham juda ham qulay. Tepaga, yonga qilib ishlatsanglar bo'ladi. O'zini shunaqa tarog'i bor, bu укладка qilgani sochni va o'zini shunaqa feni bor. Buni quritgani ishlataverasizlar va juda ham qulay olib yurgani ham bu. Hozir mana jiyanim sochini jingalak qildim. Kaltaligi uchun juda ham chiroyli chiqdi. Qaranglar, qanaqa пышный bo'lib, zo'r bo'lib chiqdi. Mana. Sizlar ham kalta bo'lsa sochinglar, shunaqa пышный укладка larni sharoitida o'zinglar qilsanglar bo'ladi.